Online ta'lim, elektron kundalik kabi tushunchalar bugun deyarli ko'pgina xonadonlarga kirib ulgurgan. Mavjud vaziyatdan kelib chiqqan holda ta'lim onlinega o'tkazilishi bilan o'quvchilar vazifalar olishi va berilgan vazifalarga doir bajargan ishlarini o'qituvchiga yetkazish uchun yana kundalik.com'ga murojaat etishga majbur bo'ladi. Biroq shu o'rinda savol paydo bo'ladi. Hamma ham kundalik.com'dan foydalanyaptimi? Agar foydalanmayotgan bo'lsa, bunga sabab nima degan savollarga muxbirimiz Mehribon Muhsimova bilan javob izlaymiz. Bugun maktabda tahsil oluvchi o'quvchilar va ularning ota-onalari orasida oddiy kundalik afzal edi. Nega kundalik.com'ga kirish vaqt va takror urinish talab qiladi? Nima uchun dastur tez-tez chiqib ketib, qayta login parol so'rab, ko'pincha yana kirishni talab qiladi? Kabi fikr va savollar paydo bo'lmoqda. To'g'ri, bu tizimga murojaat qiluvchi kontingentning hammasi ham shu fikrda degan fikrdan yiroqmas, biroq ularning ba'zilari mana shunday muammolardan qiynalishmoqda. Misol uchun mana bu yurtdoshimizning aytishicha, uning yaqin tanishi butun sinfi bilan kundalik.com'dan foydalana olmaganligi sababli boshqa muqobil variant tanlashga majbur bo'lgan. Telegramda o'zlari kanal ochilgan, o'zlariga alohida sinfga, sinf rahbari boshchiligida o'sha guruhga tashiydi, ishlagan qilgan vazifalarni, keyin sinf rahbari olib tekshiradi va baholarni chiqaradi. Bu ham yurtimizning muammosi esa biroz boshqacharoq. Keling tinglab ko'ramiz. Bitta telefondan mana ikki kishiga kirib bo'lmaydi. Masalan, ikkita singlim o'sha anoga kiradi, maktabda o'qiydi. Bitta telefondan kirib bo'lmaydi anosiga. Ular parol ikkovining har xil. O'shanda kira olmaydi. Boshqa yurtdoshlarimiz esa internet sifati pastligi asosiy muammo ekanligini ta'kidlab o'tmoqdalar. Ba'zi bir o'quvchilarga qiyin bo'lishi mumkin. Endi internet muammosi bo'lishi mumkin. Boshida tushunmovchiliklar bo'lib o'tdi. Endi tushunmagan paytlarimizda qiynaldik boshida kundalik.com qilingan. Keyinchalik o'sha administratsiyani tushuntirilgandan keyin hozircha qo'limizdan kelyapti-da. Shuni qilsa bo'ladigan ish ekan. Endi bizaga unchalik qiyin emas-u, endi ba'zi bir yosh ulug' o'qituvchilarda sal qiyin bo'lishi mumkin. Endi har xil, o'tgan yili onlayn davrda muammolar internet ishlamay qolishidan, qotib qolishdan muammolar bo'lganini eshitdim endi. Qarindosh urug'lar bor, tanish bilish ishxonadagilarga. Hali muammo bo'lgani yo'q, faqatgina shu internet tezligi O'zbekistonda sal pastligi tufayli ba'zida vaqtida joylolmay qolishi mumkin darsliklarni. Ushbu savollarga izoh olish maqsadida kundalik tizimi mutaxassislariga murojaat qildik. Ota-onalarimiz tizimga kirish jarayonida ko'pincha o'zlari o'sha login parollarni registratsiyadan o'tish jarayonida unutib qo'yadilar va unutilgan parol loginlarni qayta tiklashni elektron pochta orqali amalga oshirish mumkinligini unutib qo'yishadi. Va shunda ular maktabga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishlari mumkin. Maktab administratori ularga mana shu login parollarni tiklashda albatta yordam beradi. Bitta ota-onani bir nechta farzandini bemalol ota-ona profiliga bog'lab qo'yish imkoniyati bor. Va bunda mana masalan bitta brauzerdan kirgan bo'lsa, o'sha brauzerdan agar qayta-qayta kirgan jarayonda ham mana shu farzandlarini profillariga o'tish imkoniyati bor. Masalan, men o'zim ham ota-onaman, o'zimni ikkita farzandim o'zimni profilimga bog'langan. Va bunda hech qanaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Ikkalasini ham kundaligini ko'rish uchun bitta brauzerdan foydalanaman. Bitta smartfondan foydalangan holda ikkita farzandimni kundaligini ko'rish imkoniyatiga egaman. Aslida O'zbekistonda ta'limni raqamlashtirish karantindan ancha oldin boshlab yuborilgan edi. Kundalik tizimining sinovlari esa 2018 yil noyabr oyida start olgan. Bugungi kunda 1500 dan ortiq maktablarda, shu jumladan O'zbekistonning barcha hududlarida tatbiq etilmoqda. Bu yo'nalish bo'yicha bizda yangiliklar juda ham ko'p. O'qituvchining boshlang'ich sahifasida juda ko'p yangiliklar kiritilgan. Ya'ni ushbu yangiliklar tizimiga ko'rish mumkin. O'qituvchi tizimga kirgan paytda uy vazifa berilgan, berilmaganligi, mavzular kiritilganligi, o'quvchi baholanganligi va shunga o'xshash ma'lumotlar o'qituvchining boshlang'ich sahifasida yoritilib turadi.